Agar karnaydan qisqa intervaldagi tovush chiqarsak, biz to'lqin impulsini hosil qilgan bo'lamiz. Biz tovush tezligini ushbu siqilgan sohaning muhit bo'ylab harakatlanish tezligini aniqlash orqali bilishimiz mumkin. Nam bo'lmagan 20 gradus Selsiy haroratda tovushning tezligi sekundiga 343 metrni tashkil qiladi. Bu soatiga 1234.8 kilometrga teng degani. Shuningdek, oddiy sinusoidal shakldagi tovush tezligini ham kuzatib topishimiz mumkin. To'lqin tezligini shuningdek muhit bo'ylab tarqalayotgan siqilgan hududlarning tezligini topish orqali ham aniqlash mumkin. Adashib ketmang. To'lqinning tarqalish tezligi havo molekulalarining orqaga va oldinga harakatlanishidagi tezligini anglatmaydi. Havo molekulalari, ya'ni havo zarrachalari ham tezlikka ega, ammo tovush tezligi deganda biz havo molekulalari tebranishlarining tarqalish tezligini tushunishimiz kerak. Tovush bo'ylama to'lqin hisoblanib, to'lqinning tebranish va tarqalish yo'nalishlari o'zaro parallel bo'lgani uchun shunday. To'lqinlarning boshqa turi bu ko'ndalang to'lqin hisoblanadi. Ko'ndalang to'lqinlar to'lqin tarqalishi muhitning tebranish tekisligiga perpendikular bo'lganda hosil bo'ladi. Sim yoki suv yuzasida tarqaladigan to'lqinlar ko'ndalang to'lqinlarga misol bo'la oladi. Agar biz ko'chish koordinati grafikiga qaraydigan bo'lsak, to'lqin shakli o'ng tomonga siljishini ko'ramiz. Shunday qilib, tovush to'lqini tezligini cho'qqilarning yoki chuqurliklarning yoxud to'lqindagi ixtiyoriy bir nuqtaning tezligini topish orqali aniqlash mumkin. Tovush to'lqini tezligi formulasini topish uchun bu yerda nima bo'layotganiga diqqat bilan qaraylik. Havo molekulalaridan birini kuzating. Ushbu molekula to'liq oldinga va orqaga harakatlanishi uchun bir davrga teng bo'lgan vaqt kerak bo'ladi. Shu vaqt ichida to'lqin bitta to'lqin uzunligiga teng bo'lgan masofaga oldinga siljiydi. Buning sababi shundaki, to'lqin bir davrdan keyin dastlabki shakli bilan ustma-ust tushishi kerak. Chunki molekula bir davrdan keyin boshlang'ich joyiga qaytib keladi. Tezlik masofaning vaqtga nisbatiga teng bo'lgani uchun tovush to'lqinining tezligi to'lqin uzunligining davrga nisbatiga teng bo'lishi kerak. To'lqin bir davrda bir to'lqin uzunligiga teng masofaga oldinga siljayotgani va chastota 1/davrga tengligidan biz ushbu formulani to'lqin uzunligi va chastotaning ko'paytmasiga teng deb yoza olamiz. Ushbu formula nafaqat tovush to'lqinlari, balki har qanday boshqa to'lqinlar uchun ham o'rinli. Chunki to'lqinlar bir davrda bitta to'lqin uzunligiga teng masofaga siljishi kerak. Ushbu tenglikka ko'ra siz karnayning sozlamalarini o'zgartirib, chastotani oshirsam, tovush to'lqinining tezligi ortadi deb o'ylashingiz mumkin. Ammo bunday bo'lmaydi. Agar siz chastotani oshirsangiz, to'lqin uzunligi shunga proporsional ravishda kamayadi va tovush to'lqinining tezligi o'zgarmasdan qolaveradi. Umuman olganda, karnayga nima qilsangiz ham tovush tezligini oshira olmaysiz. Xo'sh, unda tovush tezligini qanday qilib o'zgartirishimiz mumkin? Tovush tezligini o'zgartirishning yagona usuli bu tovush to'lqini tarqaladigan muhitni yoki uning xossalarini o'zgartirishdir. Masalan, havoda tovush tezligini o'zgartirish uchun siz havoning haroratini, uning namligini yoki havoning zichligini o'zgartirishingiz lozim. Yoki havoni suv, geli yoki metal kabi boshqa bir muhitga almashtirishingiz mumkin. Muhitga aloqali bu o'zgarishlarning barchasi tovush tezligiga ta'sir qiladi. Odamlar ko'pincha amplitudani o'zgartirish tovush to'lqinining tezligini o'zgartiradi deb o'ylashadi. Lekin bunday emas. Agar biz katta amplitudali tovush hosil qilsak, u shu muhitdagi kichik amplitudali tovushdan tezroq harakatlanib qolmaydi. Bu tovush shunchaki balandroq bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, agar siz qattiq baqirsangiz, odamlar sizni tezroq eshitib qolmaydi. Ular shunchaki tovush to'lqini o'z joyiga yetib borganida sizning ovozingizni nisbatan qattiqroq eshitadilar. Demak, shuni esda tutingki, tovush to'lqinining tezligi tarqaladigan muhitning xususiyatlariga bog'liqdir.